Xayriniso Akbarova 11 yoshda Toshkent shahrida tug'ilgan. 14-chi musiqa maktabi o'quvchisi. Raqs va rasm chizish to'garaklari a'zosi. Imkoniyat sizga beraman. Sizga hozircha ha javobim. Rahmat. Ovozingiz yaxshi. Men ham sizga ha deyman. Rahmat. Rahmat ijro uchun. Avans sifatida sizga javobim. Ha, keyingilariga jiddiyroq tayyorlanamiz. Yaxshimi? Omad. Endi mana shu juri hay'atlari a'zolarining ichida men xayr insonni sizlardan yaxshi bilaman. Bularni san'ati serqirralligini ham juda yaxshi bilaman. Chunki mana shu men bildirgi yili Pragada bo'lib o'tgan Diamond Voices, ya'ni brilliant ovoz konkursida juri dedim. Xayriniso qizimiz birinchi o'rin olgan. Chet el qo'shiqlarini ham mana shunday nima deydi, ijro qiladi. Juda ham zo'r ijro qiladi. Men aytmoqchimanki, albatta Xayriniso'ni qo'lidan har xil ashulalar aytish keladi va albatta men ha deyman. Rahmat kattakon. Rahmat.